Salam günü dostlar, ben bugün Shayxon Tohirga geldik. Shayxon Tohir tumaniga. Mana uy egalari shu yerda turibdi. Mana uyimizni polnisi ko'rsatamiz. Oke, salom aytingiz, yaxshimisiz, yaxshimisizmi? Bu videoni olishdan oldin men uyingizni ma'lumotni olmoqchi edim. Albatta, mana xonada juda ham chiroyli ekan. Xo'p, oldin adresini tushuntirib yuborsangiz. Toshkent Shayxon Tohir rayoniga kiradi. Hamma Shofoyz mahallada biladi. Bu yerda asosiy orientirlik Oqtepa kruk yaqiniga archa ko'cha. Endi uyimiz nechta xonadan iborat va nechta kvadrat? Uyimiz 86 kvadrat, 3ta to'liq spalni va kuxna bilan zal birgalashtirilgan. Bitta sanuzi. Sanuzi. Qanaqa qulayligiga ega? Men ko'rib turibman, remonti neobichniy, boshqacha remont, boshqa kvartiralarga qaraganda o'zgacha, yevropeyskiy stilda. Bu to'pli rangni tanlanganligi uchun uyut hosil bo'ladi. Chunki bu uy tepasida dizayner arxitektor ishlagan. Biz remont boshlaganimizdan oldin taxminan 3 oy tayyorgarlik bo'lgan. Rang tanlash, mebellirovka, masalan, joy yo'qotmaslik uchun planirovka qanaqa to'g'ri qo'ysa bo'ladi, shu hamma qulayliklarni inobatga olib, keyin remont boshlaganmiz. Demak, siz qarorga holatida olib, bu devorlarni o'zingiz bo'lgansiz. Ha, hamma devorlarni biz tashab, o'zimiz yangi boshqatdan bo'lganmiz. Butun domda eng zo'r planirovka bizda, bataramiz. Endi oke, mana uyimizni ko'rib turibmiz. Endi videoni boshida aytgan yaxshi bo'lmasa, uyimizning mebel texnikasini sotaman dedingiz. Texnikasi ham sotaman. Ikkita variantingiz bor ekan. Shunda mebel texnika bilan qancha narxi va akanchatel narxi iloji boricha va mebel texnikani olib ketsangiz qancha bo'ladi? Agar hamma narsani qoldiringlar desangiz, men o'zim shaxsiy narsalarimni olib ketib, kiyim-kechaklarni 89 ming deb beraman. Bu akanchatel narxi. Akanchatel. O'zi to'g'ri, akanchatel deydi. Masalan, suvdalashganimizni balaroq narx etgan bo'lardi. Keyin agar yo'q, o'zimni mebellarim bor, olib keturing, men kerakmas desanglar, 79 mingga akanchatel beraman. 10 minglik mebel texnika bor. Oshiqroq. O'zi oshiqroq, lekin baribir ishlatilgan emas, bu hammasi yangi turibdi. Biz masalan, mebellar ham texnikani har yili yangilab turamiz. Bu sababiki, masalan, yangi uy ko'rsam, bar predelga qaqidir tushmaydi. O'shaning uchun olib ketsam, menga ham sal noqulayliklari bor. Demak, arzonroq qoldirsam, o'zim ham bo'ladi. Bir yerda qancha ketgan mebel texnikasi o'zi? 16 mingga undan oshiqroq ketgan. 16 mingdan oshiqroq. Siz 10 mingni bermoqchisiz. Mijozimizni tanlasin. Demak, tushunarli. Mana videoni ko'ramiz, xudo xohlasa, video davomida hammasini tushunib olasiz. Endi kuxnada hali kirganda aytdingiz, nima qanaqa qulaylik bor dedingiz? Kuxnamizda xavfsizlik uchun datchik dima, datchik gazi qo'yilgan. И кружочка, датчик движения qo'yilgan. Сигнализация bizni xavfsizlikka juda katta e'tibor berganimiz bo'ldi. Rishotkalarni ham baquvvat qo'yganmiz, masalan. Demak, sinalizatsiya ishladi. Bu signal qayerga berib birinchi o'rinda? Bu signal shkaf eshigiga bekitilgan, chunki agar o'g'ri yoki kimdir kirsa, signalizatsiyani o'chirib ko'rishga harakat qilish mumkin. O'shaning uchun biz uni bekitib qo'yamiz. Tushundim. Birinchi signal axronaga boradi, bir sizning telefoningizga boradi, qayerga boradi? Jiringlaydi, shu tarzda dinamiklar bor. Ha, dinamiklar bor. Hatto juda ham baland ovozni ovoz chiqaradi. Hamma ko'rsinlar ham, hamma axronalarimiz ham bor-ku. Ularga sirasi eshitilib yetib kelishadi. Tushunarli. Nimada gazga, ya'ni dimga qo'yilgan, avtomatik gaz ham o'chadi. Ya'ni o'chmaydi, xabar beradi bizga. Xabar beradi. Qayerga xabar beradi? Xuddi mana shu aytgan dinamiklarga xabar beradi. Dinamikaga. Tushunarli. Mana do'stlar, uyimizni ko'ringlar, albatta videoga like bosinglar, kommentariy o'zingiz qoldiring. Har birta detalma detal ko'rish harakat qiling, chunki har bir narsa mehr bilan, ya'ni kuchli nimalar bilan dizaynerlar tomonidan uyda nima eng katta plus, uyimizga azon eshitiladi. Bemalol masjidga 2 minutda 5 kilometr borsa bo'ladi. Masalan, azon eshitsangiz, tahorat qilib chiqib ketsangiz, bemalol namozga ulgurasiz uydan 5 kilometr. Juda yaxshi edi. Albatta, hammaga shunaqa chiroyli uylar nasib etishni xohlardik. Demak, videoni tomosha qilamiz. Video oxirida o'zingizga xulosa qilasiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun men Shayxon Tohirga keldim do'stlar. Zo'r uyni ko'rsatdim. Albatta, videoga like bosing, kommentariy o'zingiz qoldiring. Albatta, tayyor konkretni kvartira olaman deganlar layk bosinglarda. Mana shu xonadonga keldinglar. Shayxon Tohir tumani adresini uy egalaridan aytamiz. Uy 5 qavatli bo'lishi qaramasdan ko'ringlar. Qanaqa chiroyli bankis kvartiralar do'stlar. Bu podestga kirish eshigimiz ekan. Domda nima deydi? 3 ta podest bor. Где-то 50 yoki 48 ta kvartira bor ishda. Muhim bu yerda hammasi ko'chib kelgan. Taqir-tuqir degan narsa yo'q. Mana chap tomonda lift bor do'stlar.
Bir yerde lift var. Lifti ham ko'rsatamiz. Biz ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz 2-qavatda. Bismillahirrohmanirrohim. Zinalar podyezdi vabshe keng ekan do'stlar. Kvartirani ko'rib, vabshe to'g'ri. Ana proyekt ko'rasizlar, maza qilasizlar. Biz 2-qavatda bo'lgan uchun mana zinalarni ko'tardik. Demak, bu yerdan kelganimizda shkaf bor, adashmasam ularga tegishlik. Shift chap tomonda lift. Asosiy kirish eshigimiz mana temir eshik ekan. Juda ham sifatli eshik. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Xonadonga kirib boramiz. Kelganimizda koridor qismi do'stlar, bu yerda haytek usulda remont qilingan ekan. Albatta videoga like bosinglar, bunaqangi proyekti. Juda ham chiroyli proyekt ekan. Haytek usulda mana koridor o'ylab kirdik. Asosiy eshigimiz bu yoqda. Chap qo'limizda sanuzel, o'ng qo'llarimizda 3 ta spalni bor. Mana 3 ta spalni do'stlar. Spalniga kiramiz. Mana video boshida aytib qo'yay, bu yerdagi uyimiz mebel texnikasi bilan ham sotiladi. Ili mebel texnikasi olib ketishadi bu. 2 ta variantni olishingiz mumkin. Xo'p. 3.5 5 bo'lgan xonamiz spalni. Demak, deta 17.5 kvadrat atrofida xonamiz qo'yilgan. Televizor qo'yilgan. Televizor qo'yilgan. Uni pisos xonadan tozalamoqda. Bu yerda asosiy kirish tomonimiz deraza tomonida. Pollarimiz tartib. Pollar tartib bo'lsa patologik gipslardan bo'lgan galaga chiroqlar o'rnatilgan. Judayam chiroyli do'stlar. Abonlarimiz mo'rshi abonlar. Garnitur shkaf shkanerlar hammasi qo'l qilingan. Eshiklarimiz rossiyskiy eshik edi bu. Eshikni ko'rsatib endi ishlab edi. Xo'p. Endi keyingi xonamiz bu desk xonasi. Desk xona do'stlar. Aynan shu xonada konditsioner yo'q, qolgan xonalarda konditsioner o'rnatilgan. Do'stlar. Pollarimiz bo'lishlari mumkin. Yana bir narsa aytib o'tib ketish kerak. Xo'p, pollarimiz hamma xonada to'qli pol qilingan. Oddiyni, ya'ni reglovka qilinadi. O'chirib yoqishingiz mumkin. Kerak paytda yoqasiz, kerak paytda o'chirib qo'yasiz. Mana bu tashqarini ko'rishingiz mumkin bu yerdan. Yaxshat. Proyekt vaqti zo'r ekan do'stlar. Uyimizni общий kvadrat metri 86 kvadrat ekan. Endi 3-chi spalni do'stlar. 13-chi spalnimiz. Televizor, divan, stol, shkaf dedimi? Shkaf, tepada konditsioner o'rnatilgan. Люстрамыз ko'rishingiz mumkin. Patologimiz обычный прямой потолок. Shunga qaramasa juda ham sifatli remont qilingan. Asli proyekt do'stlar. Videoga like bosing, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Albatta, tayyor mana shunaqangi kvartira olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilishingiz mumkin do'stlar. Bu yerda stol shkaf qilingan, ya'ni devor ichida. Endi yuqorida sensor degan datchiklarimiz bor, ya'ni kelgan ketganlarni bilish uchun. Endi bu yerda esa sanuzel xonamiz. Sanuzel xonasiga kirib olamiz. Bu vanna.
özüyle korup kurasak ne oluyor? Bunun sesi kol yani studio dışarıdan. Gördüm ben balkon buldum. Balkon aç var yani arkadaşlar balkon buldum. Panoramik görünüş gelen dostlar. Stol stullar böyle yapsa dediğim çoğunu. Hepsi Evrasya'da kalıyor. Eşik doğru ekleyenimizde bu kol kısmı yani çap kolumuzu kokluyor burada ve panoramik ne dedi balkonumuz koç balkon stol stol koyuyken kataloglarımız haması gips kartı nakliyken kollarımız target bir yerde kuzatı kameralar cevaplaştırken dostlar wifi namınası kegen cüddiyen sıfatı cüddiyen çıralı üyümüz